Assalomu alaykum, hurmatli Pritsep ishqibozlari va kanalimiz a'zolari. Bugungi yangi tayyor bo'lgan pritseplerimizdan qisqacha obzorlarni olib boramiz. Pritsepimiz zamoklari 800 kilolik yaxshi rastki zamoklardan qo'yib berilgan. Страховка uchun zanjirlari, stop fara montaj kabellari tayyor. Dishlalarimiz полный 3 стенка, ramalarimiz швеллер. Pritsepimizda yili 2026 bo'lib chiqadi. Resorlari pritsepni заводской resori 1 tonna yukni bemalol ko'tara oladi. Balon holatlari yangi. Stop faralarimiz yangi qo'yilgan. Pritsepimiz razmeri 1.30 ga 2.30. Karkasning balandligi polidan 1.40 sm. Pritsepimizni poli прессованный березовый fanerdan qo'yilgan. Suv shimmaydi. Akamiz pritsepimizni Labo avtomobiliga ulashmoqchi. Chorva uchun ishlatishar ekan. Karkaslarimiz съемный bo'ladi. Yechib qo'yib, gabaritli narsalarni ortishga ham moslashgan. Pritsepimiz tentli holatda bitadi, xudo xolasa. Tentlarni kiydirsak, akamizga ulab berilgandan keyin qisqacha obzor bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Bu pritsepimiz razmeri 1.80 ga 1.20. Balon holatlari yangi. Resorlari pritsep заводской resordan qo'yilgan. Mostlarimiz швеллер. Ramalarimiz швеллер. Zamoklarimiz rossiyga yaxshisidan qo'yib berilgan akalar. Choklariga ham bitta baho berib qo'yamiz. Pritsepimiz yili bunisi ham 2026 bo'lib chiqadi. Krilolarimiz temir listdan mana. Pritsepimizni poli list bosib berganmiz. Generator yuklash uchun maxsus. Akalar, kimga ishlarimiz yoqqan bo'lsa, aloqaga chiqmoqchi bo'lsalar, 99lik 236 88 90lik 176 36 88 raqamlariga bemalol bog'lanishlari mumkin. Akalar, manzilimiz Farg'ona viloyati Buvayda tumani Qo'shtepa qishlog'idan bo'lyapti. 12 ta viloyatga bemalol dostavka qilib beraveramiz. Kelib установка qildirishlar shart emas. Farkoplarigacha ichida qilib, chiroyli qilib chiqarib yuboramiz, xudo xolasa. Oluvchining nomiga счет faktura yozib beramiz. Mirovga borib, nomer texpasport olib olishaveradi. Bu tomon akalar Andijonga ketish, Buvaydani mostiga yetmasdan akalar bu tomonimiz Toshkentga ketish. Ishxonamiz mana.